O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni talablari, shuningdek, Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan yosh xodimlarning intellektual va professional bilim darajasini, ma'naviy axloqiy saviyasini muntazam ravishda oshirib borish hamda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish maqsadida yosh xodimlar o'rtasida zakovat intellektual o'yinining viloyat bosqichi o'tkazildi. O'tkazilgan intellektual o'yin bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Qiziqarli va murosasiz o'tgan o'yin natijasiga ko'ra Shahrixon tumani ichki ishlar bo'limi jamoasi 3-chi o'rinda, Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi jamoasi 2-chi o'rinda hamda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni egalladi. G'olib va sovrindor bo'lgan jamoalar viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlandilar. Mana shu bosqichga yetgunga qadar 30 ta jamoa o'rtasida hududiy va viloyat bosqichlari bo'lib o'tdi. Biz mana shu viloyat bosqichida jamoamiz bilan faxrli 1-chi o'rinni qo'lga kiritdik. Aynan shu intellektual musobaqa bizni keng fikrlashga, ichki ishlar organlari zimmasiga yuklatilgan huquqbuzarliklarni oldin olish, ularning asos sabablarini bartaraf etishdek vazifalarni yuqori saviyada o'tashimizga ko'mak beradi. Yosh xodimlarning intellektual va professional bilim darajasi hamda ma'naviy axloqiy saviyasini oshirish borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda.